Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. O'zbekiston milliy terma jamoasi o'yinchisi Jaloliddin Masharipovning o'z klubi bo'lmish Gretsiyaning Pensaryoks klubi bilan shartnomasini bekor qilganligi haqida xabarlar tarqalgandi. Jaloliddin Masharipovga bir qancha klublardan moliyaviy tomondan yaxshi takliflar bo'lganligi haqida ma'lumotlar keng tarqalgan edi. Ammo-lekin bugungi kelib Jaloliddin Masharipovning yangi klubi nomi ma'lum bo'ldi. Rasman Jaloliddin Masharipov yangi klubi ma'lum. O'zbekiston terma jamoasi o'yinchisi Jaloliddin Masharipov Eronning Istiqlol klubiga o'tdi. Bu haqda Eron klubi matbuot xizmati xabar berdi. Unga ko'ra, Istiqlol bosh direktori Ali Xatir Masharipov bilan 1,5 yillik shartnoma bo'yicha kelishuvga erishgan. Futbolchi yaqin 2-3 kunda Tehronga tibbiy ko'rikdan o'tish va bitimga imzo chekish uchun boradi. Istiqlol hozirda Eron Pro Ligasida 15 turdan so'ng 32 ochko jamg'argan holatda yetakchilik qilmoqda. Eslatib o'tamiz, Jaloliddin Masharipov yaqin Gretsiya Pensaryoks klubi bilan bitimini bekor qilganligi haqida shov-shuvli xabarlar tarqalgan edi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz O'zbekiston futbolchisiga omad tilab qolamiz va keyingi video roliklarimizni boshlaymiz. Stolga qo'lim bilan urdim. Abbos Fayzullayev Paxtakorning asosiy tarkibiga qanday kirganligi haqida ma'lum bo'ldi. Lolazor podkastida Paxtakor klubi prezidenti Jahongir Ortiqxo'jayev Abbosbek Fayzullayevning asosiy tarkibga kirishi haqida gapirib berdi. Bir kuni Paxtakorning Qibraydagi mashg'ulot o'tkazadigan joyiga borsam, Abbos Fayzullayev yugurib yuribdi. Men yarim soatcha kuzatdim. Shu bolaning harakati juda kuchli. Keyin Peter Xustranni chaqirdimda, shu bolani asosiy tarkibga ol dedim. Yo'q, olmayman. Bu kichkina kattalarni oldida oyoq ostida qolib ketadi dedi. Abbosni olmayapti. Iltimos qil sen ham yo'q dedi. Oxiri stolning ustiga qo'limni urib olasan. Shuni asosiy tarkibga, men unda nimadir sezyapman dedim. Keyingi o'yindan Abbosni asosiy tarkibga oldi. Mana qarang, yosh bola asosiy tarkib o'ynab shunday natijaga erishdi. Bo'lmasa uni chiqishtirishmayotgan edi, dedi u. Ushbu inson kim ekan deb o'ylayotgandirsiz, balkim xayolingizga ham kelmagandir. Bu albatta Jahongir Ortiqxo'jayev edi. Jahongir Ortiqxo'jayevning yana fikrlariga e'tibor beradigan bo'lsak, Diyor Xolmatovda ham iqtidor sezganini aytgan. Ortiqxo'jayevning yana fikrlariga qaraydigan bo'lsak, yana Shahzod Azmiddinovni ham sezdim. Uni ham chiqishtirishmayotgan edi. Aziz Turg'unboyevni chetlashtirib qo'yishgandi. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, Jahongir Ortiqxo'jayev bugungi asosiy savob ishlardan biriga qo'l urganligiga amin bo'ldik. Facebook ijtimoiy tarmog'ida Jamshid Iskandarovnikidagi inson odamlarga o'zini futbolchi deb tanishtirib pul so'ramoqda. Bu profilni futbolchi Jamshid Iskandarovga hech qanday aloqasi yo'q. Berilgan plastik kartochkasi ham futbolchiniki emas. Ogoh bo'ling va firibgarlik qurboniga aylanmang. Begona odamlarga pul yubormang. Agar sizga qaysidir futbolchi nomidan yoki Jamshid Iskandarov nomidan Facebook ijtimoiy tarmoqlari orqali qanaqadir bir ma'lumot yoki yordam so'ralsa, bu narsani tegishli joylarga topshirishingiz so'raladi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham ushbu O'zbekiston futbolchilariga va noinsof insonlarga o'z insofini berishini hamda futbolchilarimizga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.